Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotiga ko'ra, 2021 yil 1-yanvar holatiga ko'ra, O'zbekistonda har 10 ming aholiga 27 nafar shifokor to'g'ri kelishi aytilgan edi. Yuksalish umummilliy harakatining yozishicha, 2020 yil mart oyi holatiga ko'ra, dunyo bo'ylab har 10 ming aholiga 16 nafar shifokor to'g'ri kelgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Yevropa mintaqasidagi davlatlarda har 10 ming aholisiga o'rtacha 34 nafar shifokor to'g'ri kelishini ma'lum qilgan edi. Bu raqamlar yurtimizda aholining shifokorlar xizmatidan foydalanish ko'rsatkichi o'sib borayotganidan dalolat beradi. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Oliy Majlis Senatida qabul qilgan qasamyodida so'zlagan nutqida ham yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasining 4-chi yo'nalishida shifokorlar faoliyatini rag'batlantirish va sohada amalga oshirilishi lozim bo'lgan islohotlarga alohida to'xtalib o'tildi. Shu nuqtai nazardan yurtimizda noyabr oyining 2-chi yakshanbasi tibbiyot xodimlari kuni sifatida nishonlanib kelinadi. Olmaliq kon metallurgiya kombinatidagi ulkan ishlab chiqarish korxonasida 40 mingga yaqin ishchi xodimlarning salomatligini nazorat qilib borish va ularga sifatli xizmat ko'rsatish maqsadida tibbiy xizmat faoliyati ham yo'lga qo'yilgan bo'lib, ularning jonkuyarligi tufayli kombinat xodimlari o'z sohasida yuqori natijadorlikni qayd etib kelishmoqda. Mana yaqin kunlarda, ya'ni 14-noyabr kuni, yakshanba kuni O'zbekistonda tibbiyot xodimlari kuni bayrami deb e'lon qilingan. Bugungi kunda 2000 dan ortiq tibbiy xodimlar tibbiyot birlashmasida xizmat qilishadi. Bulardan markaziy shifoxona, tug'ruq kompleksi, yuqumli kasallar shifoxonasi, ko'p tarmoqli poliklinika, oilaviy poliklinikalar bugungi kunda davlatimiz, hukumatimiz tomonidan, sog'liqni saqlash vazirligi tizimi tomonidan berilgan barcha topshiriqlarni amalga oshirishmoqda. Ya'ni aholiga birlamchi tibbiy xizmat ko'rsatish, yuqumli kasalliklarni oldini olish bo'yicha emlash ishlari bugungi kunda dolzarb. Tez tibbiy yordam doimo sutka davomida amalga oshirish, rejali ravishda bemorlarni davolash va hokazo va hokazo. Shu qatorda Olmaliq kon metallurgiya kombinati ishchi xodimlari 40 mingga yaqin ishchi xodimlarga mana shu xizmatlarni amalga oshirish borasida o'zaro tuzilgan shartnomaga binoan ishlarimiz olib boriladi. Ya'ni Olmaliq shahrida yashovchi ishchi xodimlarimizga Olmaliq shahar tibbiyot birlashmasi bilan va boshqa shahar va tumanlarda respublikamizning boshqa viloyatlarida joylashgan ishlab chiqarish korxonalarimizni tibbiy xizmat ko'rsatish uchun shu hududda joylashgan hududiy tibbiy birlashmalar bilan o'zaro tuzilgan shartnomalarga asosan tibbiy xizmat ko'rsatiladi. Bundan tashqari 220 o'ringa mo'ljallangan profilaktoriya sanatoriy, 30 ga yaqin shu barcha ishlab chiqarish korxonalarimizda, muassasalarimizda tashkil etilgan tibbiy tayanch punktlari, ijtimoiy soha obyektlarida ishlayotgan tibbiyot xodimlari hammasi mana shu ishni amalga oshirishda o'zlarini faoliyatini olib borishmoqda. Hozirgi pandemiya davrida mana 2020 yil, 2021 yil davomida o'tib borayotgan, hali ham davom etayotgan koronavirus infeksiyasining epidemiyasi sharoitida olib borgan ishlarni bir necha soat, bir necha kun sanab o'tish mumkin. Tibbiyot xodimlarini bajargan ishlari, ularning shu ishga bo'lgan mas'uliyati va natijalari bo'yicha. Darhaqiqat 2020 yilga nisbatan 2021 yilda kasallanish ko'p bo'ldi. Sog'ayganlar ham ko'p bo'ldi. O'lim darajasi past bo'ldi. Bu degani tibbiyot xodimlar qanday davolashni, o'z vaqtida qanday yordam berishni va davolash taktikasini juda yaxshi o'zlashtirib olishdi va shuni amalda bajarishdi. Kombinatimiz rahbariyati tomonidan juda ham katta yordamlar ajratildi. Bu degani o'tgan yilda o'zlatadigan bo'lsak, 7 milliarddan ortiq so'm sarf qilinib, 3ta juda ham o'ta zamonaviy jihozlangan reanimobil mashinalari, portativ mobil цифровой, ya'ni raqamli rentgen ustanovka. Undan tashqari antiseptiklar bilan uzluksiz ravishda ta'minoti,
tibbiy niqoblar bilan, umuman himoya vositalari bilan tizimli va uzluksiz ravishda ta'minlanib kelmoqda. Bu yil vaqt taqozosi bilan, davr taqozosi bilan shu ma'lum bo'ldiki, epidemiya vaqtida yordamchi qo'shimcha o'rinlar tashkil qilishga to'g'ri keldi. O'zi 2020 yilda ham mo'ljallangan, qisman ishlatilgan va 21 yili zarurat tug'ilganligi uchun bizni Vesna mehmonxonamizda 150 o'ringa koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlarni davolash uchun o'rinlar tashkil qilindi va barcha tibbiy jihozlar bilan ta'minlandi. Buning uchun kombinat tomonidan 500 million so'mga asbob-uskuna sotib olib berildi. Mana shu Vesna mehmonxonasini u yerda kasallar davolanish salohiyatini ko'rib chiqadigan bo'lsak, faqat diagnostika yo'nalishi bo'yicha murojaat 1000 ortiq nafar bemorlarga yordam berildi. Stasionar davolanib, og'ir holatga tushganlar bemorlarda 750 nafari davolanib, uylariga sog'-salomat chiqarib yuborildi. Bu ham bugungi yilda ko'rsatilayotgan tibbiyot tizimiga kombinat tomonidan, kombinat rahbariyati tomonidan berilgan yordam bo'lib qolmoqda. Bundan keyin ham bunaqangi tashkiliy ishlar davom etadi degan umidda biz va bayram munosabati bilan Olmaliq kon metallurgiya kombinati korxona va bo'limlarida oq xalat egalariga alohida ehtirom ko'rsatilib, sovg'a salomlar taqdim etilmoqda. Xuddi shunday tashabbuskorlik kombinatning idoraviy qo'riqlash xizmati hamda Qalmoqir kon boshqarmasi yoshlar ittifoq faollari tomonidan tashkillashtirildi. Yoshlar gullar va sovg'a salomlar qurshovida kombinat xodimlarining salomatligini asrash va mustahkamlashda jonbozlik ko'rsatib kelayotgan bir guruh soha vakillarini bayram bilan tabriklashdi. Hurmatli Mavlanov Abduhakim Yusufovich, jamoamiz sog'lig'ini saqlashda qo'shgan ulkan hissangiz, sog'lom turmush tarzini rivojlantirishda samarali ishlaringiz, ko'p yillik mehnatingiz uchun idoraga xayrlashtirilgan qo'riqlash xizmati boshqarmasi minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Bu bayram arafasida ekanmiz, shu fursatdan foydalanib barcha tibbiyot xodimlariga yordam berayotgan tashkilotlar, undan tashqari homiylarga hammasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tibbiyot xodimlari o'zlari sog'-salomat bo'lsin. Avvalo shifokor sog'lom bo'lsa, hamshira sog'lom bo'lsa, bemorga yordam berish imkonida bo'ladi. Shuning uchun barchalariga tibbiyot xodimlarini kirib kelayotgan kasb bayramingiz bilan tabriklayman. Sihat salomatlik tilayman. Doimo bilim saviyasi oshirgan holatda faqat xalqimizni maqtovga sazovor bo'lish yurishlaringizni niyat bildiraman. Salomat bo'linglar. Pandemiyaning og'ir sinovlaridan mardona o'tayotgan zamonamizning chinakam qahramonlari bo'lgan tibbiyot xodimlari shunday mas'uliyatli vazifalarni ado etishda faol ishtirok etib, barchaga o'rnak va namuna bo'lib kelishmoqda. Soha fidoilarini har qancha e'zozlasak-da oz. Bayramingiz muborak bo'lsin, qadrli shifokorlar.